Assalomu alaykum, Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa yana bir fayzli xonadonga chiroyli qilib navbatdagi заказ bo'yicha tayyorlangan uzum tokimizni установка sini qilib berdik. Albatta, bu yakunlagan ishimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Xonadoniga shunaqangi uzum tok, навес lar qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz, yurtdoshlarimiz bo'lsa, bemalol ekranda nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishilgan holda arzon va sifatli qilib, chiroyli qilib, qalin temir mahsulotlaridan tayyorlab, заказ bo'yicha xonadonlaringga o'rnatib beraveramiz. Aziz yurtdoshlar, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan uzum tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Qanaqangi materiallarda yasaldi, kvadrat metrini nechi puldan yasab olib kelib установка sini qilib berdik va hozirgi kunda uzum toklar bir kvadrat metri nechi puldan nechi pulgacha bo'lyapti. Albatta, sizlarga bir tushunarli bo'ladigan ma'lumotlarni chiroyli qilib mana shu video rolik orqali ulashib beramiz. Aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimiz Marg'ilon shahriga kelib o'rnadi. Akamiz o'zi biz YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, shu o'zlariga yoqqan fasondagi, dizayndagi uzum tokni заказ qilishganda, o'zimiz kelib o'lchab ketib joylarini, xudo xohlasa, mana bir oy deganda olib kelib установка sini qilib berdik. Bu uzum tokimiz 100% profildan yasalgan, aziz yurtdoshlar, to'rtburchak profil metalldan yasalgan. Размер uzum tokimizni eniga 860, uzunasiga 11 metr размер da bo'ldi. Uzum tokimiz, aziz yurtdoshlar, mana shu стойка lari ko'rishlaring mumkin. 8 ga 8lik ikkilik стена li profildan foydalanganmiz. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Videomizni oxirigacha ko'rib, ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib qo'yishni unutmaysizlar. Va mana shu burchak qismiga gullarni qo'yganmiz. Ikkilik лист i lazerda chiroyli qilib gul o'ydirib, aziz yurtdoshlar, juda ham bir chiroyli holatda qilib o'rnatganmiz. Va mana shu tepadagi firmalari, aziz yurtdoshlar, 1,10 santimetrdanga tushdi. Har birini orasi qalin qilib, baquvvat chiqishini hisobiga ertaga полный 100% tunuka qatirilganda yoki leksan qatirib навес qilib yuborilganda ham uncha muncha yukni ko'tarishni hisobini olgan holda yasalgan. Endi mana shu firmamiz tepa qismi mana 4 ga 4lik profil, past qismi 4 ga 2lik profil, 1,5lik стена li profildan foydalanilgan. Va, aziz yurtdoshlar, orasiga 10lik kvadratda eshilgan shu gullardan qo'yib, o'rtalariga ham mana quyma gullarni qo'yib, tillarang цвет ga bo'yab, chiroyli qilib, zamonaviy qilib uzum tokimizni yasab bitkazganmiz. Uzum tokimiz, aziz yurtdoshlar, bir kvadrat metri 220 000 so'mdan tayyor bo'ldi. Va mana shu tepa qismi ko'rishlaring mumkin, har orasiga 50 santimetrdanga har birini orasi mana firmani tepasiga 3 ga 2lik profilli mana shu рейка shada qismini terib chiqilgan. Bu ham mana yaqinlashtirib ko'rsatib beramiz. Rosa mana shu turi gullarini turisiga chiroyli qilib o'rnashtirilgan. Endi, aziz yurtdoshlar, заказ xonadon egalarini заказ iga qarab, mana отдельно shu tunukasini pulini berishganda olib kelib, mana shu yog'in chachinda boshqada mana shu zinalar, mana nariyog'dagi zinalarga, mana shu yog'ingarchiliklarda mana shu eshikka chang to'zon yoki bir yog'ingarchiliklarda suv tegmasligini hisobiga tepasiga bu yog'iga 2 metr, bu yog'iga shu ikki qator 860 размер da qilib tunukani qatirib berdik. Endi общий summasi bu uzum tokimiz, aziz yurtdoshlar, 24 million so'mga tayyor bo'ldi. Materiali, xizmat haqisi, краска si, olib kelib o'rnatib berish, hamma yo'q ichida 24 million so'mga kelib o'rnadi. Mana juda ham chiroyli holatda chiqdi. Bu yog'i mana shu козырёк ni ustiga o'tib ketdi, 50 santimetr tepaga mindi va mana qibla tomondan yog'ingarchilik bo'lganda yoki boshqada umuman bir pastga suv tushmaydigan bo'lib, shu hovlini почти o'rtasiga kelib qoladi. Chiroyli qilib o'rnashtirildi. Endi hozirgi kunda bu zamonaviy uzum toklarni bir kvadrat metri 150 ming so'mdan, aziz yurtdoshlar, 250 ming so'mgacha tayyorlab berilyapti. Hammasi materialni yasalishiga qarab, mana shu firmalarni kengroq, kattaroq yoki torroq qo'yilishiga qarab tayyorlab beryapmiz. Kimga shunaqangi sifatli uzum toklar kerak bo'lsa, xudo xohlasa, bemalol videomizni oxirigacha ko'rib, sizlarga bir. Ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishilgan holda zakaz bo'yicha tayyorlab beraveramiz. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.